Hammaga salom, Abu Bakr 62 mi yonga oqqani akam Abu Bakr 62. Yo Abu Bakr mana bu kunni keldi, ana biz 100 tomondan chiqildik, ana endi bugun ham viza olish boshlandi. Kim menga kam yetishdi bizga anaqa yo kanalga qachon qatnaysan, qachon qatnaysan, qachon qatnaysan, menga so'rayotibdi bu bezor odam. Xo'p. Bugun men videoga olish boshladim, men videoga olish boshlab, bugun yana chuqur ikkinchi qism olamiz. Iyul oyida birinchi qism qilganim uchun men yana aka chiqay. Mana xo'p. Mana bu yerda chuqur turibdi, mashina yo'q, ana akam videosi ko'rsanglar ham chuqurlarni videosi ko'rganlar bo'lsanglar, mana akamni videosi tashlatdi. Sentyabrda qatnamaganim yo'q, ayni oktyabrda qatnadim. Xo'p, oktyabrda men ana noyabrda video olaman, olaman, ayni oktyabrga o'tib ketdi. Qaysi oyda video oldim? Fana yo'q ekan, mayli. Xo'p, chuqurga keldik. Chip qilmay qolgan ekan, mayli. Osmon. Xo'p, akam videosi. Mana biza akam, ha, xo'p. Xo'p, bo'ldi. Odam to'polari to'la, ana hozir ertada bu video haqini olish boshladim, chunki 100 top ming chiqardik. Endi bir haftada bir oyda hamma video ololmadi, chunki video to'liq bo'lmagan. Men videodan hamma anaqa подписка bosib qo'yganim uchun menga rahmat, rahmat. Kanalga qatnamaysan, odam aytyapti. Odam anaqa böyle o'tganim, bu yerda men video oldim. Yo'q ololmagansan, yo'q ololmagansan aytyapti. Sentyabr tugayapti aytyapti. Mana viloyatga kelgan mashina Gentra keladi. Obit. Oxir Gentra. Uy. Chang, hamma yerda chang. Xo'p, yangi yilgacha biza 500-600 obuna chiqamiz yangi yilda. Dekabrda video olish boshlayman. Xo'p, gazel keldi. Xo'p, hamma yerda bulutli kun, hamma chang. Xo'p, bizani chang. Chang, hamma yerda chang. Xo'p. Sizlarga chuqur ko'rsatib farim ishlamay qoldi. Bo'ldi. Akam videosi ko'rgansanlar, chunki akamni mana kanalimga obuna bo'lsangiz, like bossangiz 10-metrga kirishimiz kerak. Ana odam yurtdimi? Shunaqa qilib yuribdi, ha? Ha. To'xta, shuni bunaqa to'pollar, anaqa anaqa bo'la qoldi shunday, uka, aka. Ha. Telefonni zarakka ko'p qo'yganman. Xo'p, o'tgan safar akamni biza akam akamni videosi oldik. Metroni bekatdi. Biz yana keyingi haftada yana metro video men olish boshladim, chunki mana videolarim mana teskin oshib ketdi. 1002 ta odam oshib ketdi. Obunasi qaytarib tashlatdi. Videolarim qo'ya olmaganim uchun, sentyabrda video qo'ya olmaganim uchun men obunasi qaytarib tashlatdi. Va bir haftada keyin mana mashina o'tib ketyapti. Qaysi viloyat ekan? Kommentariyani qoldiringlar. 01 Toshkent shahrida. Hop, o'chirib tashlaychi. Hop. Akam videosi qo'ygan bo'lsin, nima yo'lda akam ko'rdi. Mashina o'tib ketdi. Xo'p, endi bunaqa keyingi haftada meni 15-oktyabrda 28-oktyabrgacha videoni noyabr, dekabr, yanvar, fevral videolarni ha. Eslasizlar, men oktyabrda video oldim, chunki noyabr olishi qiyin kelib qoldi. Men keldi. 101 ta obuna chiqarganmiz. Xo'p, yana buni bo'lsangiz, like bossangiz, kommentariyani yozib qoldirsangiz, xo'p. Kalikunga yana anaqa o'giramiz, Kalikunga. Noyabr Kalikunga. Keyin anaqa akamni kanallarini kelga chiqaramiz. Noyabrda ochilgan, ha, noyabr ochildi. 16-oktyabrda, oktyabrda anaqa kanalim ochgan 1 yilga to'ladi. Akamniki o'zi 1 yilda turibdi. Taxt, sho taxtami? Ha, taxta, taxta. Xo'p. Kommentariyani yozib qoldirsangiz, qani keyingi videoda o'zi keyingi videogacha mana ha kommentariyani yozib qoldiring. Agar akamni O'yinlar bor. Ikkita o'yinlar bor. Hindistonniki va Koreys o'yinlar bor ekan. Qaysi Hindistonni mashinasiga kommentariy yozib qoldirsa shunaqa. Yo, menga kommentariy yozib bo'ldi. Nima kommentariy? BMW M5 olay dedi. BMW M5. Nexia. Voy, dodamning nomerlariga o'xshaydi, ha? Ha. Qaysi keyingi videogacha qaysi kommentariy yozib qoldirsangiz, men o'shanga mana akamning videosi BMW M5 topib beramiz. Akam o'zlari video tashlaydi, mana akam tepada uyi turibdi, biz mana nima bilan turibdi? Ha. Keyingi men video, keyingi videogacha biz anaqa. Hoy. Sizlarga ko'rsatib beramanmi? Ha. Odam turibdi. Chami, chang bo'lib ketdi. Ha, chang bo'lib ketdi. Keyin ha. Biz Sharqiy Qozog'istonga boramiz, chunki Qozog'istonda qo'yamiz bizda bizga video qo'yilami qo'y. Tovush eshityapsizlarmi? Yo'lima daddilar. Men yo'lim yo'qlovdim. Yo daddilar bo'ldi. Mana. Man kanal man video olmayman chunki anaqa Eski kanalim bor, chunki eski kanal qizlarni videosi tashlaganman. Qizlar videosi tashlaganimni anaqa sizlarga ko'rsatib bermayman, chunki eski kanal hali ochilgani yo'q, chunki ochilganda kanal bo'ladi. Kanal bo'ladi, ha. Mana anaqa digar kanal hali ochilmagan, ha. Kecha YouTube kanalimga bulutlar qotdi. Shuning uchun ertaga chiqarib beramiz, chiqarib berishdi. Ha ha. Labo. Labo. Laboni unaqa qancha ishlab chiqargan. Voy, sovuq ekan yo'q, ha. Keyingi man hop, qaysi akamni kanalini, qaysi menga kommentariy yozib qoldirsangiz, o'shanga aytdi. Yo'q, menga dedim o'shanga, ha, senga dedim, ha. BMW M5 topay dedi, ha. Qorasi bo'lsa aytdi, ha. Qorasi, ha, qorasi. Bunga ertaga video chiqarib beraman. Video? Videomi, ha? Video, video, video. Irqo. Akamga kirib ketdi. Xullas, mana soyam turibdi, tapchika turibdi. Voy, sovuq ekan. Xo'p, qaysi keyingi videoga menga kommentariy yozib qoldiring. Yozib qoldirmasangiz, endi video men video tashlamayman, kasaba kommentariy yozib qoldirmagansiz, chunki video tashlamaganim yo'q. Sentyabrda. Sentyabrda video tashlaganim uchun men anaqa oktyabrni 100 ta obuna chiqarganmiz, undaki obuna bo'lgan 101 ta obuna chiqarganmiz. Qaysi menga kommentariy yozib qoldirsangiz, anaqa mana chexolim yo'q, chexolim yo'qolib qoldi. O'shani chexolsiz video olaman. Chexolim yo'q, yangi chexol olaman. Akamniki yo'q, akamniki bor ekan, ha. Sizga 15 ming so'm beriladi, agar sizga dollar 1000 dollar 500 so'm beriladi, aka, balki 15 ming, 15 ming so'm. Obuna bo'lmasangiz, anaqa dollar bilan so'm berilmaydi. Obuna bo'lsangiz 15 ming so'm va 1000 dollar beramiz. Hammaga xayr, soat bo'ldi, Abu Bakr uz bo'ldi. Kim keyingi videoga qanday video olamiz desa, va keyingi videogacha shunaqa, ha, keyingi videoda qaysi viloyatda yo qaysi mashina, ha, chuqur ikkinchi qism olaman. Ertalabda turaman, anaqa video tashlab beraman. Hammaga anaqa xayr, Abu Bakr uz bo'ldi. Yangi keyin Abu Bakr uz O'zbekka obuna bo'linglar, chunki hali yangi yilga, yangi yil 2 oy qoldi, chunki noyabr, dekabr qoldi. Bizda anaqa hozir oktyabr. Hammaga xayr, soat bo'ldi. Chexolim topib borsam, anaqa shokoladda anaqa video olaman. Hammaga xayr, keyingi videogacha qo'shguncha like bosib qo'yinglar, kommentariy yozib qolinglar. Qani keyingi videogacha men qo'shguncha qaysi video olaman, safar anaqa Kasmurod ikkilanib qo'ygansizlar, chunki keyingi videogacha qo'shguncha men ertadan video olishni boshlayman. Hammaga xayr. Bugun video oldimmi? Oktyabrda video oldim, chunki sentyabrda olaman. Men keyingi yilgacha olaman. Hammaga xayr, keyingi videogacha anaqa Qaysi mashina, qaysi anaqa chuqur, qaysi o'yin, menga kommentariy yozib qo'yinglar. Akamniki BMW M2, Hindiston o'yini. Sizlarga omad endi. Man keyingi videogacha qo'shguncha xayr. Joy bo'shangan, chunki akam joylar bo'shanmagan. Hammaga xayr. Mak lak bosib qo'yinglar. Hammaga xayr. Sog'lik bo'linglar. Video oxirida tugadi.